Aziz teletomoshabinlar, dasturimizning bugungi mehmoni. To'xtab turing. Bugungi bu qachon? 30-fevral, 32-iyul. To'g'ri aytdingiz. 8 noyabr kuni efirga uzatiladigan dasturimizning mehmoni. To'xtang. Qaysi dastur? Millionlab dasturlar bor. To'g'ri aytdingiz. 8 noyabr kuni efirga uzatiladigan MTV Show dasturining mehmoni yurist, aktyor, boshlovchi Otabek Mahkamov. To'xtab turing. Qoida bo'yicha familiya, ism, sharaf. Bu jahon standarti bo'yicha xalqaro qoida. Axir Ronald Reagan yashagan bo'lgan. Rahmat. Bir daqiqa uzr. MTV Show dasturining 8-noyabr kunidagi soni mehmoni Mahkamov Otabek Erkinovich. O'tkazib yubormang. Mehmon boshqa odam bo'lishi ham mumkin. Nima? To'g'risi hamda Ronald Reagan gapi nima bo'ladi unda? Trust but verify. Ishon, lekin qaytadan tekshir. Shuning uchun qaytadan tekshirishingiz xohlodim xolos-ku. Qaytadan tekshirib ko'ramiz. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, MTV Show milliy telekanalida. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hammangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz va alohida assalomu alaykum studiyamiz mehmonlariga. Bilaman, hammanglar mana deb kelgansizlar, rahmat, xush kelibsizlar. Alohida salomlashish hamda tekinga qarsak ishlash boshqa yo'llari degan kitob yozibdilar hozir dostonaga. O'sha kitob so'nggi yetishi bilan biz albatta sizga ham tarqatamiz. Albatta. Muhim, juda ham muhim bir xabardan boshlamoqchimiz bugungi dasturimizni, chunki ko'pchilikni qiynayotgan bir savolga javob bermoqchimiz. Mirshakar, Londondagi kollejlarda nima bo'lyapti hozir? Qiynalib turgan muxlislarimiz bor. Aynan o'shalar uchun bemalol o'zingiz bosib, tinchlanib eshitishingiz mumkin. Londondagi kollejlardan birida gologramma orqali dars o'tish sinovdan o'tkazilayotgan ekan. Men tushuntirib beraman, nima bu? Siz tushunasiz-ku endi. Shunchaki hammaga. O'qituvchi yo'q, o'qituvchi bir marta dars berganlar, mana qaraylar. Toshmedov nimaga kech keldingiz? Turing o'rningizdan, u yoqqa keting. Yozib olishgan. Endi o'shani faqat har gal qo'yib berishadi gologrammani. Har gal Toshmedov bo'lmasa-chi u darsda. Endi bitta bo'ladi-yu, baribir ismini aytmaydi-da, "O, sen ahmoq" deydi. Qaysi ahmoq o'sha kun bo'ladi-da, baribir. Bo'ladi, baribir. Shuning uchun ahmoqni katta kichigi bo'lmaydi. Shunaqa gologramma orqali dars o'tish sinovdan o'tkazilayotgan ekan. Agar sinovdan yaxshi o'tsa, hamma kollejlarga joriy qilishmoqchi ekan shunaqa qilib hozir. Shu gologramma deganingizga esimga tushib qoldim-da, anu nima edi? O'qituvchining qiyofasidagi ayol bo'lib qoladi-da endi o'sha har gal. Endi erkak bo'lsa erkak, ha? Ha, erkak bo'lsa erkak. Bir kuni hali dam olishga bir anaqaga bordik, Dubayga bordik, qaytayotganimizda qarasak aeroportlarga shunaqa narsa qo'yib qo'ygan ekan. U qayerga yurishni, yo'laklarni ko'rsatib turar ekan. Ha, yaqqa yuring. Shunaqa, "Kelinglar, marhamat, bu narsa" deb tushuntiryapti, hali ingliz tilida gapirar. Bu narsa ingliz tilida. Ingliz tilida gapirar ekan, arab tilida gapirar ekan, har xil tillarda gapirar ekan. O'shan bilan bir 2 soat gaplashib qolib ketibman de. Samolyotdagi qidirayotdi meni. U nima deydi deb uni tushungunimcha men u qiz menga gapiryapti deb o'ylanman de. Keyin bir yo'l topdingizmi? Oxiri yo'l topdim. Qanaqa yo'l topdim? O'sha samolyotga o'tkazadiganda meni qo'limni olib chiqib samolyotga o'tkazib qo'yishdi, keyin uchib ketdim. Bo'lsa hali ham gaplashib o'tirgan bo'lardim. Mana qanday hol. Shunaqa ikkita student tushib qolsa bo'ldi-da. Yo'q, gologrammani boshqa muammosi ham bor. Darsga kirganingizmi siz? Men institutda o'qigansiz. Xo'sh. Dars kirganingizda tirik turgan o'qituvchini o'zi ko'pincha eplolmaydi. Hamma talabani. Eplolmaydi. Bu gologramma qanaqa eplardi? To'ppa to'g'ri. Yo'q, ham bor lekin. Shuning uchun biz xabar olib turamiz. Agar tajriba yaxshi o'tsa, albatta xabar beramiz sizga. MTV Show boshladik. Mazza qiling, marhamat. MTV Show dasturida hozircha boshlovchilar gologrammaga almashtirilgani yo'q. Shunday ekan, har gal yangi xabar o'qib berishimiz mumkin.
Qani eshitdik. Lekin almashtirib qo'ysa ham bo'lardi o'zi bari. Yo'q-e. Nega? Mana muzika MTV show paydo bo'ladi gologramma bo'ldi. Ya, bizda hamma narsa jonli-yu mana qo'shiqlarimiz ham jonli, mana minora guruhi jonli, Nodir jonli, masalan Akbar jonli, xullas hammasi jonli. Bizda fonogramma ham jonli. Xo'sh. Taniqli Gollivud aktyori haqida xabar bor. Qaysi biri haqida? Alek Boldin haqida. O'zimizni Alekmi? Ha, Alekjon. Ha. O'zingiz Alisher deysizmi? Alek deysizmi? Tushunarli. Qisqartirib mahallada. Alek Boldin avtoulov to'xtash joyi uchun mushtlashgani sababli hibsga olindi. Ya chato bo'pti-yu. Nechi joyi qaldi? Aniq Alisherligi bilindi mana shunda. O'zbekda u, qiziqqonda. Qiziqqonda u. Xullas, Nyu-Yorkda Alek Boldin avtoulov to'xtash joyi uchun mushtlashgani sababli Nyu-York politsiyasi tomonidan hibsga olingan. Bu haqda Turon 24 axborot agentligi Nyu-York politsiyasi ma'lumotlariga asoslanib xabar beryapti bizga. Bizga emas, hammaga, biz ham o'qidik. To'g'risida, alo, Muchakar degan joyi yo'q. Eng yaxshi ikkinchi plan aktyori nominatsiyasi bo'yicha Oscar olgan. Ko'plab Oltin Globus, undan tashqari Emmy mukofotlari bor aktyor. Mashina qo'yadigan joy uchun mushtlashib yursa, qarang. Endi Mirshakar gap o'zimiznikiyu. Shu mashina haydab yurganda baribir asab buzarlik bo'ladi. U kim bo'lishidan qat'iy nazar. Xullas shunaqa aktyor, unga kinoda bo'lganda ham joy bo'shatib qo'yishardi, hayotda joy bo'shatib qo'yishmagan mushtlashibdi. Yaxshi ish qilganmi, qilmaganmi endi bir narsa deyolmaymiz. Doston aka, kim bo'lsa ham shunaqa qilgan bo'lardi, deyaptilar. Fransiyadan kelgan xabar, juda ham qimmatga tushgan bekorchilik haqida. Qani? Fransiyada bekorchilikdan o'yinchoq do'konlarida o'g'irlik sodir etgan keksa ayol qo'lga olindi. Bekorchilikdan ham 72 yoshli. 72 yoshli ayol bekorchilikdan do'konga o'g'irlikka tushdi mana. Ko'rdingizmi? Bekorchilikdan ham o'g'irlik qiladimi? Parij politsiyasi o'yinchoq do'konlarida 700 dan ko'proq o'g'irlikni amalga oshirgan 72 yoshli ayolni qo'lga oldi. Ta'kidlanishicha, keksa ayol o'g'irlangan tovarlarni internetda sotgan. Bekorchilikni qarang. Politsiya ma'lumotlariga ko'ra, pensioner ayol 2018-yil iyunidan boshlab internetda o'yinchoqlar sotish haqida 957 ta e'lon bergan. Bu har yili 9 dan kechki 6 gacha ishlagan odam ham jul ko'rmasdi-yu, bekorchilik qarang. Bu degani 952 marta o'g'irlik sodir qilganday, to'g'rimi? Yo'q, bu hali o'ziga yoqmaganlarini sotyapti menimcha. Ha. Chunki u o'yinchoqlarni yangi va original qutida deya ta'riflagan har gal. Politsiya ayolning uyini tintuv qilganda 1000 ga yaqin turli buyum va diqqat 40000 yevro naqd pul topgan. O'h, yaxshi puli bor ekan. Mana bekorchilikni qarang siz. Politsiya qo'lga oldi seni, tavba qildim, yo'q. Adashib kirman bu yo'lga, yo'q. Nima bilan qilding? Bekorchilikdan, nima kim qilmaydi? Kim bekorchi bo'lmagan? Lekin o'yinchoq do'koni masalasida gaplashadigan bo'lsak, Doston aka, mana sizda ham bolalaringiz bor. O'yinchoq olayotgan paytda qanaqa tanlaysiz? Yo, bolalarni o'zi tanlaydi, men tanlashim shart emas. Yo, endi surpriz qilib olib kelaman desangiz. Surpriz qilib olib kelaman desam, baloga qolaman. Yo, nega? So'rab olaman-ku, baribir so'raydi-yu bolalaringiz masalan, bir narsa olib kelib bering. Hozirgi kunda nima ko'p? Multsiklar ko'p. Multfilmlar ko'rishadi. O'sha yerdagi hali personajlar, masalan, hali McQueen nima mashinasini olib kelib bering, uni olib kelib bering. Transformer hali g'anib osilib yuradigan odam. Mana shunday qiladi. Siz to'g'ri tanlar ekansiz. Men o'zimga yoqqanini tanlayman-da. Ya. Mana kecha o'g'limga pultli vertolyot olib keldim, zo'r narsa ekan. Pultli vertolyot. Ishdan kelganingizdan keyin o'ynaysiz mazza qiling. Pultli vertolyotni 3 marta olib berdim. Bitta uchiramiz, top etib yerga tushadi, shu bilan yana yangi olish kerak. Ha, u 1 martalik o'zi. 1 martalik ekan, ha. O'zi 1 martalik o'yinchoq. Sizda ham yozgan 1 martalik yoki qo'lingiz normalni bo'lish kerak deb. Shunaqa ekan. Uchirishni bilmagan odamga qiyin ekan, deb xullas. Ha, o'zimga nima yoqsa, Sony PlayStation olmoqchimiz endi o'g'limga hozir. O'g'limga? O'g'lingizga. Xullas, mana shunaqangi gaplar, xabarlar hozircha shulardan iborat va navbat har doimgidek reklamaga. Marhamat, reklama Milliy telekanalda. MTV Show dasturi Milliy telekanalda davom etadi va endi qolarda biz bugungi mehmonimizni studiyamizga taklif etish niyatidamiz.
Demak, MTV Show dasturining bugungi mehmoni bu qator ham ancha kengayib qoldi aka. So'nggi paytlar. Aktyor, boshlovchi, huquqshunos, tarjimon Otabek Mahkamov, marhamat kutib oling. Marhamat. Otabek, alaykum assalom. Xush vaqt bo'ling. Rahmat. Xush kelibsiz Otabek. Rahmat. Ostonaga ko'rganimizdan juda ham xursandmiz studiyamizda. Rahmat. Umuman O'zbekistonda. Umuman ha. Haqiqatan juda ham kam bo'lyapti. Oxirgi payt O'zbekistonda mana kecha Nyu-Yorkdan keldim. Eng birinchi chiqqan ko'rsatuvim ayni siz ko'rsatuvingiz, shuning uchun bundan men juda xursandman. Sizlarni muxlis qilaman. Bitta ko'rsatuvlarni qo'ymasdan YouTube'dan ko'raman va shunaqa hamisha xursandmanki O'zbekistonda har tomonlama shunaqa zo'r o'zgarishlar va ayniqsa televideniyada, media sohasida bularni ko'rib odam faqat xursand bo'lishi mumkin. Shuning uchun sizlarga ming rahmat mehnatingiz uchun. Rahmat, sizga ham rahmat. Bir so'raganimda nima qilib yuribsiz Amerikada deb o'qiyapman dedingiz. Ha, haligacha? Nima qoldi? Bo'ldi endi. Na. Yana qaysi yo'nalishda o'qiyapsiz? Nimalar arxeolog bo'lasizmi? Arxeolog bo'lishi mumkin bu keyin juda qiziqarli. Yoshligimni xohlaganman, lekin oyim aytganki arxeolog bo'lish bu yaxshi emas, chunki butun umr bitta joyda qolib ketishi mumkin. Ha, topishi mumkin, topmasligi mumkin, risk katta. Shuning uchun eng birinchi xohlagan kasbim o'zi arxeolog edi. Qayerda bilib qolishman bilmadim. O'zi yuridik sohada o'qiyman, mana doktorantura. Doktoranturani spetsifikasi shundan iboratki, xohlasangiz uni yarim yilda qo'yishingiz mumkin, xohlasangiz 5 yilda. Lekin men o'qiyotgan joyda Nyu-Yorkda o'qish jarayoni menga shunchalik yoqadiki, 15 yilda yozmoqchiman. Ya 15 yil emas, lekin yana 1 yilcha balkim yozarman. Aha. Demak, aynan jarayonni o'zi juda qiziqarli. Aynan yuridik soha. Hozir necha yil bo'ldi o'zi? Hozirgi 2 yil. Hozir 2 yil bo'ldi. Chunki 1 yil Angliyada o'qidim, Angliyada o'qishimni tugatib, keyin u yoqqa praktikaga borib, keyin qarasam, Amerikan universitetlari menga juda ham yoqdi, aynan o'qish bo'yicha va talablar bo'yicha. Men aytdim, hujjatlarni topshirib ko'raman tavakkalga, agarda qabul qilishsa, qilishdi. Juda qimmat Amerikan o'qishi, agarda hujjatlaringizga ular qarashadi va birorta potensialni sezishsa, ular grant beradi. 20%, 50%. Endi 100%li grant bergandan keyin u narsadan voz kechish, menimcha bu yetti kim bo'lsa tosh yutdi degan aka, to'ppa to'g'ri. Borish kerakmi qabuladigan bo'lsa? Endi hozir hammaning xayolidagi bitta savol bor-da, menimcha hamma hayron qolyapti. Hozir nimaga aynan Amerika yoki Angliyada o'qishingiz? Nima farqi bor o'zimizdagi huquqshunoslik institutidan o'shalarni? Endi bilasizmi, bu yerda bakalavrda men o'qidim O'zbekistonda. Magistraturani Angliyada va mana doktoranturani Amerikada. Menga hamisha xilma-xillik yoqadi. Ya'ni hamma narsada o'sish kerak. Qanaqadir bir o'zgarishlar. Menga bitta joy tez deyli jonimga deyib qoladi. Shuning uchun bitta sohani ipladimmi, demak ikkinchi sohaga o'tish uchun qanaqadir bir pochva kerak, qanaqadir bir platsdarm kerak, qanaqadir bir fundament kerak va shu sohada bitta joyda to'xtab qolmaslik kerak. O'zbekistonni o'qishiga men hamisha umrimi oxirigacha minnatdorchilik bildiraman, chunki aynan bakalavr shu yerda olganman. Darsam berdingiz menimcha. Darsam haligacha dars beraman. O'zbekiston auditorlar va buxgalterlar milliy assotsiatsiyasida va deyarli har hafta ijodiy uchrashuvlar, master-klasslar aynan jurnalistika bo'yicha va chet tillari bo'yicha. Ertaga milliy universitetda, indinga Westminsterda. Qachon o'zi 2 yildan beri Amerikada bo'lsangiz, qanaqa qilib har haftasiga bunaqa tushunmadim. Kelganimdan keyin. Galagramma bilan. Ha, kelgan paytingizda. Kelgan paytingizda. Galagramma. Doktor aka, hozirgi yo, fonogramma u faqat bizning show biznes. Aka, galagramma. Ha, galagramma. Galagramma o'tiradi. Bilasizmi, talabalar menda hamma talabalar, mana shu masalan, ertigalik o'sha milliy universitet talabasi yozishadi menga Instagramda yoki Facebookda. Kelgan paytingizda, o'sha 1 hafta, 2 hafta qolgan paytda bizga bir og'iz SMS yozsangiz, biz ijodiy uchrashuv tashkillashtirmoqchimiz deganda hech qaysinisiga yo'q demaganman. Bilet olgan paytimda ularga xat yozaman va ular o'zaro kelishib olishadi. Qachon Westminsterda, qachon Singapurda, qachon milliy universitetda. Butun O'zbekiston deyarli bir 10 ta universitetida mana shu oy uchrashuvlar bor. Bularning hammasini o'qituvchilar, rektor, prorektor emas, talabalarni o'zlari tashkillashtiradi. Va bunday entuziazmni men o'zim tomonidan hamisha qo'llab-quvvatlashga harakat qilaman. Aytaman, faqat bitta talab bor. Qiziqarli savollar bo'lsin va eng qiziqarli savol uchun menda Nyu-Yorkdan eksklyuziv sovg'a bor. Maqsad bu Del Karnegini gapi.
Ya'ni qachonki biz to'g'ri savol berishni bilsak, bu ham bir san'at. Shu. Mana. Xo'p, endi hozir Mirshakar bir sekund. Aha, sovg'alarga keladigan bo'lsak, tuzuqroq bo'lsa bugun biz ham bir harakat qilaylik, yaxshi savollar berishga. Ha. Qani bir harakat qilingchi? Yo, tuzuqroq sovg'alar albatta, albatta. Yaxshi savollar bersangiz, sovg'alarni olib kelib qo'yganman. Mana keling, hozir. Ha, men sovg'alarni ko'rdim, haqiqatan. Sovg'alarni ko'rdim. Faqat savollarni eshitganim yo'q, qani. Stiliz borasida bu stilni o'zingiz qilasizmi yo bu Amerikani ana nima edi? Shu o'qishlardagi kiyimmi, qanaqa bu? Maktab forma. Yo, pagonlar. Maktabda shunaqa kiyim xohlaganim. Pagonlari ham borligi uchun bu anaqa nima edi? Amerikani prokuraturasini anaqasiga o'xshaydi, formasiga ham o'xshaydi. Amerikani prokuraturasiga yaqinroq bu Zara stilim. Buni hech men kastimishim hech qachon tiktirmaganman. Bu narsa noto'g'ri deb bilaman. Tayyorini sotib olaman. Brand ichida brand bor. Kings Go Outside degan nomi. Qirollar ko'chaga borishadi yoki birorta kechaga. O'shani kundalik kiyim qirollar. Yo'q, yo'q. Aynan qanaqadir bir eksklyuziv marosimga. Bu 1 yilda bir marta, dekabr oyida bir haftada shunaqa bo'ladi, shu stilda. 2 yildan beri shu stildagi kiyimlarni sotib olaman. Bu yilgisiga men kech qoldim, chunki dekabrda men Nyu-Yorkda bo'lmayman. Xudoga shukr, O'zbekistonda bo'laman. Lekin 2 yildan beri mana shu kiyimlarni sotib olaman va menimcha yo'q. Xo'sh, hozircha sovg'adan umid uzib tursangiz bo'ladi. Yo'q, yo'q. Bu savolga men ham sovg'a bermasdim, lekin. Aktyorlikmi bo'lyapti? Tabiiyki, aktyorlik bo'lyapti. Yaqinda mana fitna seriali Amerikada olindi. Ha, Amerikada epizodlar olindi. Va u yerda o'sha aynan tadbirkorlik bo'yicha men qachondir O'zbekistondan ketib qolgan tadbirkor rolini o'ynardim. Ya'ni yomon tadbirkormi? Yo'q, juda ham yaxshi tadbirkor, faqat u siyosiy boshpana so'ragan xolos. Tushunarli. Unda qanaqa tadbirkorligini tushunamiz? Mana hozirda final olmoqchimiz. Hozir rejissyorning yana bir g'oyasi keldi. Balkim o'sha bosh qahramonning gapi bor edi, oxirida o'sha epizod oxirida. Aka, siz davlatimizga qayting, biz davlatimiz kechirimli degan gapi bilan epizodimiz tugagandi. Mana shu gapni biz davomini mana shu yerda Toshkentda olmoqchimiz, yana men Toshkent aeroportidan chiqib kelishimga. Bu gapda va bu harakatda juda ham ko'p ma'no bor, chunki bilamizki, har xil davlatlarda, chet el davlatlarida, yurtlarida bizni ko'plab vatandoshlarimiz bor, yurtdoshlarimiz bor. Ularga hozirda barcha imkoniyatlar yaratilgan, o'z yurtlariga qaytishda. Va ularni ko'proq ishontirishda mana shu kinoning epizodi ham katta rol o'ynaydi degan umiddaman. Yo, yo, ilohim, ilohim o'ynasin, o'ynasin. Siz haqingizda ko'p eshitamiz. Mening fikrim emas. Sitata. Otabek Mahkamov ko'pincha mashhur odamlarni, yozuvchilarni gaplaridan iqtibos keltirib, o'zini aqlli ko'rsatmoqchi bo'ladi, deyishadi. O'zingizga ham aytganmi shunaqa gap? Yo'q, buni eshitmaganman. Chunki o'ziga aytma deyishgan, lekin menga ham. Dekor etsiz, demak, sovg'adan siz mahrumsiz. Lekin bu gapda jon bor. Qaysi ma'noda? Chunki biz hozirda shunaqa bir 21-chi asrda, shunaqa bir progressiv asrda yashamoqdamizki, hamma narsani ixtiro qilib bo'lishgan. Velosipeddan boshlab Amerikani ham ochib bo'lishgan. Demak, o'sha tayyor bo'lgan materiallardan foydalangan holda agar bu narsani men etdim desam, a kimman? Oscar oldimmi? Grammy oldimmi? Nobel oldimmi? Kelajakda xudo xolasa, lekin hozirgi kunda yo'q. Shuning uchun bu narsani men aytaman yoki men o'ylayman deyishga men kamtarlik qilaman. Shuning uchun bu sohada o'sha jahon tanigan yulduzlar, Nobel mukofotini olgan olimlar va ko'zga ko'ringan professorlarning gaplarini topib, aynan shu soha bo'yicha agarda mana fikrim shu bilan bir xil bo'lsa, keyin o'sha fikrni olaman, qo'yaman. Kim gapirganini u odam to'g'risi ozgina tushuncha beraman. Masalan, Changerda Exupéry bo'lsa, kim u? Nafaqatgina Fransiya yozuvchisi, balki mashhur lyotchik bo'lgan. O'shalarni ham aytib o'tib va oldida albatta o'zimi fikrimi va munosabatimni bildirib o'taman. Ya'ni quruqdan quruq u gapni qo'yib qo'yish yo'q. Albatta o'zimi fikrimi qo'yaman va oxirida savol qo'yaman. Siz nima deb o'ylaysiz bu masalada? Men bu savolni bekorga bermadim, Otabek aka. Men bunaqaligini bilardim, shunchaki juda ham ko'pchilikda shunaqa fikr bo'lgani uchun o'zingiz tushuntirib berishingizni xohladim hammaga. Mana aynan mana shu maqsadda qilinadigan ish bu. Lekin endi yana bitta tarafi bor-da, Otabek aka, buni. Hech sitata bilan muallifni adashtirib yuborgan vaqtingiz bo'lganmi? Bo'lgan. Sezib qolishganmi? Sezishmagan, o'zim bilganman. Achinarli-ku bu. Achinarli. Xatolar qilgan paytimizda ham agar kerakli xulosalarni qilib olsak, menimcha yomon bo'lmaydi. Men bitta shunaqa xulosa chiqarganim, o'zimga o'zim umringni oxirigacha esingda bo'lsin. Razetkaga hol qo'l barmoqni tiqib bo'lmaydi. Ko'rdingizmi qanchalik farq qilyapti? Qanchalik farq qilyapti? Endi yana bitta savol, o'sha aynan iqtiboslar borasida.
hech o'zingizning fikringizni ham birov nomidan aytgan paytingiz bo'lganmi? To'g'risi, chunki hozir to'g'ri aytdingiz. Agar mani fikrimda aytsangiz, boshqacha qabul qilinadi. Psixologiyada ham bor. Dadam aytganlar deb gapirsangiz, odamlar jiddiyroq qabul qiladi bu narsani. Bu sohada shunaqa degim kelgandi, juda ham ko'p marta, lekin ayta olmaganman, chunki bilamanki, masalan, Instagramdagi o'sha 181 mingta obunachilar ichidan, YouTube'dagi 5 millionta odam ichidan, Facebook'dagi 250 mingta odam ichidan birortasi bu gapni tekshirishi mumkin. Hozirda bu narsani internetda shundoqqina terib qo'yish, oldinlari barcha kuchlar qo'llab-quvvatlasin desa, hozir Google qo'llab-quvvatlasin deyshadi. Chunki tekshirish juda ham oson. Shuning uchun bu fikr kelgan, lekin qilmaganman. Juda ham gapirim kelgan paytlarda mana buvimlar aytganlaridek qo'yaman shu. Hech kim bu yuzni tekshira olmaydi Google'da. Tekshirsa ham men telefon qilib, "Bo'jon, agar so'rab qolishsa, shu gapni aytdingiz, xo'pmi?" deb qo'yaman bo'ldi. Kursda bo'lib turaymish. Kursda bo'lib turing. Yo'q, haqiqiy yurish mana. Agar sizdan kimdir so'rasa, shunaqa degansiz menga, xo'pmi? Bo'jonning mas'uliyati yozib oladilar. So'zma-so'z yozib oladi, bo'ldi. 1 yanvar kuni Bo'jon 80 yoshga kiradilar. Xo'p, umrlari uzoq bo'lsin. Ko'rsangiz, hech qachon 80 kirganlar deb o'ylamaysizlar, chunki haligacha 10 sm'li shpilkalarda, shlyapalarda va kardan kostyumlarda yuradilar. Umrlari uzoq bo'lsin, yoshlariga yetib yuraylik, tabriklaymiz. Rahmat. Agar kimda kim tug'ilgan kuni bo'ladigan bo'lsa, jahon miqyosidagi yulduz bo'ladimi, O'zbekiston miqyosidagi bo'ladimi yoki qo'shni davlatlardanmi? Albatta Otabek kirib, birga tushgan bitta rasmi bo'ladi, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, o'sha odamning o'zini tilida mana shuncha yozilgan narsa bo'ladi. Demak, aytmoqchi bo'lganim, xabarimiz bor. Ko'pchilik bilan rasmga tushish yaxshi ko'rasiz. Kim qoldi? Rasmga tushmagan, lekin rasmga tushishingiz, juda ham rasmga tushishingiz keladigan odam. Yaxshi savol bo'ldim. Men nafaqatgina borib oldiga rasmga tushaman. Mani maqsadim har qanday o'sha jahon tanigan inson bilan, masalan, shu 5 kun oldin yana bir bor Daniel Radcliffe bilan ko'rishdim. Bu Harry Potter o'ynagan bola, hozirda u Broadway'da juda katta shouda spektakl 2 yilda bir marta spektaklda o'ynaydi 16 hafta davomida. Oldiga borgan paytimda, "Hi Dan, how are you?" desam, "That's my friend from Uzbekistan," dedi. Hamma atrofdagilar qarshi chiqardi. Tanishgan paytimda shunaqa tanishga harakat qilamanki, ikkinchi marta ko'rgan paytda albatta xuddi eski qadrdonidek meni kutib olishiga. Bu yerda nafaqat o'zim qanaqa bir yaxshi insonman va chiroyliman, yo'q. Birinchidan qayerdanman? Hamisha hammaga qiziq O'zbekiston. 2,5 yildan ortiq bo'lgan tarixga egamiz. Mana rasmlar, mana Samarqand, Buxoro, Xiva. Bunday qilib qarashadi-da, maketlarni chiroyli qilishar ekan-da davlatingizlar deyishadi. Samarqand, Buxorolarni ko'rib. Bu maket emas, mana videolarni ko'rsataman. Bu maket emas. Bu maket emas, bu iPhone shunaqa rasmga oladi. 3D formatda. Keyin tanishgandan keyin rasm bazda qolib ketadi. Rasmga tushish hamisha shunaqa gaplashishga harakat qilamanki, oxirida o'ytish kerakki, kelin bitta rasmga tushamiz. Eshtalik. O'zi taklif bildirsin, shunaqa chiroyli. Va agar Daniel Radcliffe bilan oxirgi rasmga e'tibor bergan bo'lsangiz, selfini u olgan. Dedi, "Keling, shunaqa selfiga tushamizki, men selfini olaman. O'zbekistondagilarga ko'rsating. Siz men bilan emas, men siz bilan rasmga tushdim." dedi. Shuning uchun bu yerda rahmat. Bu yerda nafaqat borib ular bilan rasmga tushish. Ishoning, Amerikada kino yulduz bilan tushish rasmga tushish muammo emas. Muammo emas. Lekin ular bilan aynan shaxsan tanishib, ozgincha bo'lsa ham intervyu olish, chunki men Amerikada radioda ishlayman, o'zim shouim bor. Har juma 2:30 dan 4:00 gacha shouim bor. O'sha shou orqali men shunaqa eksklyuziv mehmonlarni taklif qilib, reytinglarni baland qilishga harakat qilaman. Reytinglarsiz ishdan tez deyilayotdi haydab olishadi. Shuning uchun agar u bilan shaxsan tanish bo'lsam, uni hurmat qilsam va rasm bo'lsa, o'sha kuni uni tug'ilgan kuni bo'lsa, albatta uni tabriklab qo'yishga harakat qilaman. Hozirda mana Instagram, Facebooklar bor. Yo, siz baribir savolga javob bermadingiz. Kim bilan? Xo'p, mana keling, rasmga tush deganda men aynan mana shu jarayonni nazar tutdim. Tanishib, gaplashib, rasmga tushish. Menimcha, bildim kim deganim. Maggie Smith degan kinoaktrisa bor. Kino, teatr va televideniyaning aktrisasi, Buyuk Britaniyalik. U ayol hozir 84 yoshdalar. Harry Potterda professor McGonagall, ya'ni mushkaylan qo'ygan professor o'ynaganlar. U ayol spektakllarga kirgan paytimda hamma o'sha Abbott va Downton degan seriallar bor va ko'plab kinolarni ko'rgan paytimda shunaqa havas qilganmanki, lekin Angliyada u sahnada uni ko'rgan paytimda oldiga bora olmaganman. Shunchalik o'sha uni talantiga, o'sha mahoratiga qarab lol qolib joyimni qolib ketganman. O'sha bilan rasmga tusha olmaganman. Gaplasha olmaganman, tanisha olmaganman. Bunaqasi hayotimda bir marta bo'lgan. Xudo xolasa yana bir marta shunaqa imkoniyat bo'lsa, men Maggie Smith bilan aynan tanishib, u Oscar olgan, u Oltin Globus olgan,
100 dan ortiq bo'lgan kinolarda o'ynagan va 20-asrda eng zo'r 50 tali aktrisaga kirgan o'sha inson bilan men tanishishni juda ham xohlagan bo'lardim. Aynan Maggie Smith bilan. Biz ham tilakdoshmiz bunga. Bir sirga oydinlik kiritmasangiz bo'lmaydi. Marhamat. Voy. Nima sabab bo'ldi stilning bunchalik o'zgarishiga? Odimda makaron fabrikasi bordi, o'sha portlab ketdi. Nima ham bo'ldi? Endi ba'zida odam o'zgarishi kerak. Nimaga unaqa deyapsiz? Men yomonlaganim yo'q lekin. Yo'q, aql yomonlamasin. Yo'q. Demak, ba'zida stilni o'zgartirib turish kerak deb o'ylayman, chunki ijodkor odamda qanaqadir bir Ilhom Petrovichlar, G'ayrat Ivanovichlar kelishi uchun ba'zida bir stilni umuman boshqacha qilishga harakat qilaman, faqatgina kiyimda. Balki o'sha sochda, ba'zida bir yilda bir marta yoki ikki marta. O'sha payt. Demak, tushunarli, haqiqatdan yurist odam juda ham aniq javob berdi. Keyin yana asosiysi ko'ryapsizlarmi, oldimizda qora mantilar. Bu qora nimalar? Qora mantilar. Manta, qop qora manta. Ha. Bu bizni milliy taomlarimizni amerikalashtirilgan bizni vatandoshlarimiz Amerikada shunday. Qachondan beri kuygan manta amerikalashtirilgan deydi. Bu kuygan manta emas. Bu kuygan manta emas. Xo'sh. Bu o'sha vegetarian nuqtai nazardan. Chunki buning ichida baliq, lososs, un ichiga aktivirovanный ugl. Bu juda ham foydali, ayniqsa oshqozon uchun. Tabletka. Aptekada sotadi. Aptekada sotadi, uglni maydalab soboradi talqonda. Ha, shunday. Haqiqatdan oshqozon uchun juda ham foydali. Juda ham foydali. Va xovonchaga solib turib, bizning milliy ovqatlar amerikaliklar uchun juda ham yog'liq deb hisoblanadi. Shuning uchun bu bizning vatandoshimiz Amerikada Brooklyn degan rayon bor, u yerda 50 ga yaqin o'zbekcha restoran bo'lsa, lekin Manhattanda haligacha o'zbekcha restoran bo'lmagan, chunki u yerda faqat amerikaliklar. Va bu birinchi restoran, o'zbekona restoran Amerikada ochilgan, aynan Manhattanda 1-sentabrda. Barcha milliy ovqatlarimiz vegetarianlashtirilgan va amerikalashtirilgan. Shuning uchun yog'sizroq qilib, a? Shundoq. Bu yoningizdagi yigitni taniyman, Begzotmidi ismi? Begzot stilist, to'g'ri. Bu Amerikada yashayotganmi? Hozirda Amerikada. Salom aytib qo'yasiz bizga. Demak, sizlar hozir mana stil almashtirib kelib ovqatlanyapsizlar? Ha, chunki yangi ovqatga yangi stil. To'ppa to'g'ri. Yo'q, har doim ham to'g'ri emas. Qanaqasiga yangi ovqatga yangi stil bo'laveradi? Qora mantini qachon yegansiz hayotingizda misol uchun? Yo, rahmat aka. Ha, ana. Rahmat aka. Xo'sh, ana endi siz bilan to'ylarda boshlovchilik qilyapsiz. Va xabarimiz bor, bu juda ham oson vazifa emas. Yumshoq qilib aytadigan bo'lsak, ayniqsa amerikaliklarning to'yida. Undan xabarim yo'q. Gap unday. Hozir sizni qanchalik Ilhom Ivanichizu, G'ayrat Petrovichlaringiz borligini sinab ko'ramiz. O'z aytganingizda siz qilishingiz kerak bo'lgan yakka yagona vazifa studiyamiz markaziga chiqib, to'yxona deb tasavvur qilasizda, kelin kuyovni bugungi to'y bilan tabriklashingiz kerak bo'ladi faqat. Qaysi tilda? O'zbek tilida. Faqat bitta sharti, ekranda chiqib turgan so'zlarni qo'shib ketishingiz kerak bo'ladi. Tushunarli-a? Demak, boshladik MTV Show dasturida to'y tabrigi. Otabek Mahkamovdan marhamat. Marhamat. Aziz tomoshabinlar, aziz mehmonlar, to'yimiz davom etadi. Ayni daqiqalarda kelin kuyovni tabriklash navbati Otabek Mahkamovga. Marhamat, olqishlaring do'stlar. Farsak. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugun ajoyib kun. Bugun juda bir eksklyuziv to'y. Toshkent shahrida, O'zbekiston Respublikasida. Va ushbu to'yda maxsus bir sovg'amiz bor. Kelin taraf, kuyov tarafga bitta traktor sovg'a qilgan. Aynan shuning uchun ham bu to'y eksklyuziv deb hisoblanadi. Bunaqa to'ylarni hali hech kim ko'rmagan, lekin bugun mana shu to'yni birgalikda albatta guvohlik qilamiz. Lekin kelin tomon yana bitta sovg'a tayyorlab qo'ydi kuyov tomonga. Chunki traktor bu sal qo'polroq savol qolmasligi uchun bitta chak-chak ham tayyorlab qo'ydim. Siz to'xtamang, siz to'xtamang. Chak-chakni sovoq qilgandan keyin ular, demak, kelin-kuyovlar bilasizlar, bugun visol kechasidan keyin kelinimiz kuyovimizga uni eng yaxshi ko'rgan ertagini Aleksey Tolstoyni Buratino ertagini albatta o'qib beradi. Chunki aynan Buratino qahramoni yoshligida kuyov bolani eng yaxshi ko'rgan qahramon bo'lgan. Esingizdami? Buratinoning maxsus soati bo'lgan, sehrli soati bo'lgan. Aynan sehrli soati orqali u muvaffaqiyatli Buratino bo'lib ketgan. Kelinimizning niyati shundan iboratki, aynan mana shu soatni taqqandan keyin kelinimizga kuyov albatta bitta maxsus sovg'a qiladi.
maxsusiz bo'lmaydi, chunki hozirda bu bizning milliy kiyimlarimizning eng asosiy oyoq kiyimlardan biri. O'sha paytda men faqat bitta narsadan xijolat bo'laman xolos. Kelinimizning oldidan bitta pashsha o'tib ketmasa bo'ldi. Chunki agar pashsha o'tib ketsa, bemalol maxsusini yechib, o'sha pashshani mana shunday qilib qo'ldirishlar mumkin. Tabrik, tilaklar, tilaklar. Endi hurmatli kelin-kuyovlar, sizlarga bittagina tilagim bor. Hayotingizda baxtli bo'linglar, sog'lom bo'linglar va hech qachon arqonni ishlatmanglar. Rahmat sizga. Otabek Mahkamov bo'ldilar bugungi intervyu show dasturi mehmoni. Katta rahmat sizga tashrifingiz uchun. Xayr, salomat bo'ling. Ko'rishguncha xayr. Siz bilan birga har kuni yana MTV show. Yog'ayotgan yomg'ir ko'z yoshim to'lin oydir yolg'iz sirdoshim bir yelka yo'q qo'ymoqqa boshim hijronli tun bo'ldi yo'ldoshim bir yelka yo'q qo'ymoqqa boshim Tangrim bergan baxtdan ko'ngil to'q o'zi balki dardsiz inson yo'q qalblarga hijrondan tegar o'q Tangrim bergan baxtdan ko'ngil to'q Soladi dilga azoblar Soladi otimdan tunlar Ishoning Soladi dilga azoblar Qoladi otimdan tunlar Ishoning Soladi dilga azoblar Qoladi ortimdan tunlar Ishoning Soladi dilga azoblar Qoladi ortimdan tunlar Ishoning